Akalar, mana ko'pchilik kommentariyada maza qilyapti ekan, русский lar ishlatyapsan. O'lgida ishlayapti. Ana u kichkina lopakachasini oldi mana mashinadan. Ha, bo'ldi. Ishlanglar, ishlanglar, ishlash kerak. Mana nima turibdi mana bu? Nima, biz faqat biz ishlaymizmi? Sizlar ham ishlanglar o'zinglar uchun, o'zinglar mashinalarni yo'lini ochyapsizlar, ochayotgan bo'lsanglar. Menda nima ayb? Qoringlar surib, o podyezdinglarni aytib qilib qo'yayotgan bo'lsam, odam chiqolmaydigan qilib. Suring, suring, брат, suring. Ayt, chachlaringizni, oq tushgan chachlaringizdan sizni. Давай. Qorlarni olinglar. Akalar, просто sizlar gap qilinglar, maza qilinglar, layk bossanglar bo'ldi. Sahifamga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar. 10 mingta bo'lganda, xudo xohlasa, bitta qilib nishonlaymiz. Просто vaqt bo'lmayapti. Mingtada nishonlayman dedim, mingtadan o'tib ketdi. Shuning uchun 10 mingtada, xudo xohlasa, nishonlaymiz inshaalloh. Layk ayamasdan bosinglar, bularni o'zim dodini beraman. Ishla. Senga o'xshagan. Video layk bosinglar, sahifamizga obuna bo'linglar, fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Rahmat hammaga.